Lekin hurmatli o'quvchilar, hozirgi darsimda men sizlarga Word dasturida JavaScript tushunchalari bor, shuni qanday qilib va nima uchun ishlab chiqishimizni ko'rsatib o'tmoqchiman. Avvalo, Explorer'dan Word dasturini ochib olamiz. Shunda yana ochib bo'lgandan keyin e'tibor beramiz yuqorida asosiy qismda J, K, Ç tugmachalari bor. Bu funksiyalar nima ishlaydi? Bu tugmachalar aslida nima? Mushkamizni oshirib joyiga olib borsak, ya'ni sichqonchamizni olib borsak, o'z ostida yozib chiqyapman ikonka bilan. J положительный, K курсивный, uchinchisi Ç bo'lsa, подчеркнутый. Ya'ni ostida yana bir tushuntirish bilan kelyapti. Применение положительного начертания к изменению тексту. Ya'ni so'zlar yozilayotgan so'zlarni qalin holatga o'tkazadi degan ma'no. Keyingisi kursivni yozuvlarni kursiv holatga o'tkazadigan chizig'i bo'lsa, demak podchertnutiy so'zlarni ostida chizig'i bilan yozib ketadigan. Men sizlarga shularni hammasini ko'rsatib o'tmoqchiman. O'tgangi darsimizda agar eslasangiz yozuvlarni o'lchamini o'tgan edik. Aytaylik mana shunday 20-chi razmaga qo'yaylik. Hop. Aytaylik, bir so'zni yozaylik. Bir qizni nomini yozaylik bo'lsa, mana Madina degan so'zni yozmoqchi bo'lsak, bu oddiy holatda 20-chi o'lchamda yozilgan so'z. Endi buni solishtirmalaringiz bo'lishi uchun pastga tushamiz, enter bilan J tugmachasi orqali yozib beramiz. O'zi J ga o'tganingizda qarang, qizarib qoldi. Endi uni o'chib qoldi. J ga yoqdingizda, endi yozib beramiz. Farqni ko'ring. Demak, bir yaqinroq ko'rsatishga harakat qilaman. Hop. Madina degan so'zimiz 20-chi razmerda, bu ham 20-chi razmerda. Ikkalasi bir xil razmerda, lekin bittasi sal ingichkaroq, ikkinchisi qalinroq. Bu degani J tugmachasi orqali yozdik degan ma'no. Endi J tugmachasini o'chirdimda, keyingi funksiyani ko'ramiz. Mana K ni bosdik, ya'ni kursivni. Ko'ramiz qanday yozilishini. Ko'rib turganingizdek, yozuvlarni biroz o'ng tarafga tekshaytirib, ya'ni yozma holatga o'tkazib qo'yar ekan. Demak, K deb o'chiramizda, Ç ni bosamiz. Keyinsi, endi yozib ko'ramiz. Madina. E'tibor bersangiz, hammasi razmeri bir xil, ya'ni o'lchamlari bir xil, yozuvlar har xil bo'lyapti. Demak, Ç da ostida chizig'i bilan degan ma'no ekan. Подчеркнутый. Yana bir qaytarib qo'yaman. J положительный, ya'ni qalin. K kursivni yozma holat desak bo'ladi va Ç uchinchisi подчеркнутый ostida chizig'i bilan degan ma'noda. Endi sizlarga uchala funksiyani teng birdaniga qo'yib yozsa qanday bo'ladi ko'ramiz. J ni ham yoqdim, K da ham va Ç ni ham qo'yib qo'ydim, yozib ko'ramiz. Endi birinchi so'zga e'tibor beradigan bo'lsak, birinchi so'z bilan solishtiradigan bo'lsak, birinchi so'zimizga demak qalin, unga o'zga boshqacharoq bo'lgani uchun demak K da yozma va ostida chizig'i bilan. Demak, mana birinchi so'zimiz oddiy holatda J K Ç siz yozilgan so'z. Bu oxirgi so'zimiz esa J ham K ham Ç ham funksiyalarida birga kelgan holatdagisi. Endi biz buni qachon ishlatishimiz mumkin? Aytaylik bir matn tuzaylik. Mening ismim aytaylik Vohidjon deyilgan bo'lsa, Vohidjon degan so'z ayrimalanib turishlik uchun buni qalinroq yozib qo'yishimiz mumkin. Vohidjon. Ana ko'rib turganingizdek, keldikda endi bu yerga Ç, J kerak emas. Mana o'chirib qo'ydikda tug'ilgan aytaylik tug'ilgan kunim. Endi tug'ilgan kuni qachonligini buni tagiga chiziq bilan mana bu so'zlardan ayirmalanishlik uchun tagiga chizib yozadik. 1988 yil 12 avgust. Mana bunday holatda biz o'zimizni yozayotgan matnlarimizni bezab ketishimiz mumkin ekan. Yoki bo'lmasa hammasini bir variga yoqotsa ham bo'ladi. Aytaylik 1994 yil maktabga borganman.
Ana shunday holatda biz o'zimizning matnlarimizni ZFC orqali bezak qilishimiz kerak. Yana bir narsani sizlarga aytib o'tmoqchiman. Mana bu 2007-yilgi Word dasturidagi versiyasida ŞK va Ç. Ç'ning ostidagi chiziqni ham o'zgartirishimiz mumkin ekan. Qarang, bitta chiziq yoki ikkita chiziqni qo'yib oldik. Aytaylik, misol uchun maktab o'zida ikkita chiziq ketdi. Ko'rdingizmi? Endi yana bir ko'raylik. Qalinroq chizilgan mana birinchi yuqa, ikkinchidan keyin esa qalinroq ekan. Buni yana ko'ramiz. Maktab qalinroq ketdi. Undan keyingisi bo'lsa, o'zig'izdek to'lqinli va hokazo ularni ham biz o'zimizga kerakli holatda ishlatishimiz mumkin ekan. Mana sizlarga yaqinroq ko'rsatishga harakat qilaman. Mana shunday holatlarda. Xo'p, bugungi darsimiz shu bilan tugaydi. Bizning kanalimizga obuna bo'ling va boshqalarga ham buni ulashishni unutmang. Hammangizga rahmat. Roligimiz foyda bergan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, like bosishni unutmang va boshqalarga ham albatta ulashing.